Sayfi mahkam! Ola mahkam, Sayfi mahkam bo'lasan. Omon bo'lsin. Navbatdagi solimda 16 ni e'lon qilamiz, keyin polvonlarimizni e'lon qilamiz do'stlar. Borish salki 100 ming so'm, qaytish ham salki 100 mingdan ko'p qilamiz, davom etadi. 15-marramiz postiga Qo'rg'on. Soldatskidan do'stlar, mashhur polvonlardan Uvays polvon do'stlar. Hisonboy aptekarda do'stlar, Hisonboy do'stimizni otlari bilan, Hisonboy aptekarda otlari bilan. Do'stlar, Jasur Hoji akamizning otlari bilan. Давай, Habib. Kam нахуй? Omon bo'lsin. Ohangarondan Jasur Hoji akamizning Habib nomli otlari bilan omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Sayfi polvon yuqori marramga reklama qilib keldi.